Oqqon kasalligi turli shaklda uchraydigan qon va suyak iligi saratonining nomlanishidir. Minglab insonlar ushbu kasallikdan aziyat chekadi. Ayniqsa, ular orasida 15 yoshgacha bo'lgan bolalar ko'pchilikni tashkil qiladi. Oqqon o'limga olib boradigan kasallikdir. In Medicina kanalida bugun leykoz, ya'ni oqqon haqida bilishimiz kerak bo'lgan eng muhim narsalarni gapiramiz. Haqiqatlarni boshlashimizdan avval bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida like va obuna tugmasini bosib qo'ying. Sababi In Medicina kanali siz va sizning yaqinlaringiz hayotini saqlab qolishi mumkin. Birinchi fakt. Hozirgacha oqqon kasalligining kelib chiqish sabablari to'liqligicha o'rganilmagan. Bu sirli xastalik uzoq vaqt davolanish va katta mablag'ni talab etadi. Ikkinchi fakt. Bu kasallikka bola ham, ayol kishi ham, katta yoshdagi odam ham chalinishi mumkin. Butun dunyoda, rivojlangan davlatlarda ham, qoloq davlatlarda ham birdek uchraydi. Uchinchi fakt. O'zbekistonda ilik ko'chirish operatsiyasi haligacha amalga oshirilmagan. Bizda bemorlarni bu bo'yicha xorijiy klinikalarga yo'llashga majbur bo'lishadi. 4-chi fakt. Oqqon kasalligi hech kimga yuqmaydi va avloddan avlodga o'tmaydi. Ammo uning qanday va nima sababdan paydo bo'lishi to'liq isbotlanmagan. 5-chi fakt. Oqqon kasalligi juda murakkab kasallik hisoblanadi. Chunki qon butun tanamiz bo'ylab harakatlangandan keyin har bitta hujayramiz, har bitta a'zoyimiz zararlanishi mumkin. Shuning uchun ham davolanish vaqti juda uzoq, chunki har bir organni davolashga to'g'ri keladi. 6-chi fakt. Katta yoshdagi bemorlarga qaraganda kichik yoshdagilarning sog'ayish foizi yuqoriroq. Chunki katta yoshdagilarda organizmning boshqa a'zolari bilan ham muammolari bo'ladi. Yosh bemorlarda esa unday emas. Shuning uchun ko'proq yosh bemorlarimiz tuzalib ketadi. 7-chi fakt. Oqqon kasalligiga chalingan bemorlar orasida 15 yoshgacha bo'lgan bolalar ko'pchilikni tashkil qiladi. 8-chi fakt. Har yili oqqon kasalligi tufayli 210-220 ming inson vafot etadi. 9-chi fakt. Leykemiya eng xavfli va keng tarqalgan qon saratoni turlaridan biridir. 10-chi fakt. Erkaklarga ayollarga qaraganda tez-tez oqqon tashxisi qo'yiladi. Bemorlarning aksariyati yirik shaharlarning aholisi. Oqqon kasalligi asosan 4 turda bo'lishiga qaramay, alomatlarning aksariyati bir xil. Ularni bilib olish esa juda muhim sanaladi. Oqqonning ilk alomatlari: charchoq va zaiflik, nafas qisishi, tanadagi ko'karishlar, ishtaha yo'qolishi, titrash va isitma, suyaklardagi og'riq va bosh og'rig'i bilan kechishi mumkin. Hurmatli tomoshabinlar, agar sizda ushbu kasallik bilan bog'liq muammolar bo'lsa, bizga murojaat qiling. Biz sizni kuchli va kerakli mutaxassislar bilan bog'laymiz. Kasallikka oid barcha savollaringizni kommentariyada qoldirishni unutmang. O'zingizni asrang. In Medicina kanaliga obuna bo'ling, chunki bu kanal siz va sizning yaqinlaringiz hayotini saqlab qolishi mumkin.